Şu sizlerdeki yigitlarni, isil hanım kızlarımızı çağır birden birimden külüşeyli dedi xolos başka çoğun iş yok. Şu jutladım şu xoşallık bağ emasmı, iladil emas şu her bir jutning özgüçlük bir xasligi var. Şunu işkinlarni chaqagan. Hamda sizlarga yana bir alaydı mukofot va shu adashma şirkatning mushkisiga alaydı bir yil haqsiz ishlab bas qandaq sana. Bizmi? Uningdek shu hayot şirkati sizlarni o'zinglarning jutiga bir oylik sayohat ko'rlashdi. Yatak uyumuzdan bak. Qo'yda alaydı mana bir faoliyatlar bor. Chaqchaqlaringlarni shunda tinchidik, shunda qo'yib. Bezdeka. Sen tokonni o'tirtmayda bir egizga qilmadim juma men. Naqshlaringlarni yaxshi tinchidik, bularım. Yaman xush bo'ldik. Endi mening faqat programmani oxirlashtig'im yo'q. Lavxining gitarangni ip kelgan bo'lsang, ukam. Bu naqshlarni noqul chaqchaq deymidik bu programmada uchun. Birdan ko'ngil ichish, paranglashish, mungdishish deb ukam. Endi sizlar bilan biz bunday aytganda davomli ko'rishmigimiz taskepga Ataydan qo'llab kelganinglarga bek suyundik ukam. Mana programmamiz nomidan, shu Ürümçi hayat sud şirketidagi barliq ishchi xizmatchilar, meshadagi barliqimiz bizning sizlarning chavkinglarni o'tgan mishlardan rozi bo'ldik. Sizlardan ham shunday. Yana bir feyz bir naqshlaringiz bilan etpasa demoqchidim men. Ya bo'lmamdi ya. Qaytyapsiz. Birlik kuplet etirgan ekansiz. Yo'q, bo'ldi. Am abayqini keynini aytib beraymi? Baştaqli keyin. Onun 3-cü kupleti sen etib qiqal biz ketaveraylik. Sertigal ko'ksib keldi başta urib qo'ydi deydi. Aman seni vurup yapıyorsun, mani kemer kıpek. Soğul tulga altın kedipçi. Onda olsa, Sübeyiniki bir naqsını anlaylı. Bu naqshini men 4-nji ayning 10'i Rozet günü yazgan. Özüm. Tekis muzikisi. Şu yolda kelip deb Kozgonlu yazgan bu tekisini. Şu gün akşamlar muzikisini qilib, endi bunu muzikisini ishlab chiqargan naqsha. Yeter degan naqsha. Hey sana. Çarşidim hem şu kader yeter bana bu ömür yeter kirmedi yaş tehi 30'ga bu yaş bana 40 tek bilener kirmedi yaş tehi 30'ga bu yaş bana 40 tek bilener çarçap yıkıldım bana sevindim gu seni can ana ahır çarçap yıkıldım bana sevindim gu seni can ana Tümür adem çağlap özemni Desturğunla keldi bu yana Tümür adem çağlap özemni Desturğunla keldi bu yana
Ahır çarçap yıkıldım ona. Şer yülek bu tehi sende de. Ahır çarçap yıkıldım ana. Şer yülek bu tehi sende de. Berelmedi berdaşlık bala. Kılalmedi burçini adam. Berelmedi berdaşlık bala. Kılalmedi burçini adam. Kılalmedi burçini adam. Sığındım o seni can ana. Yar yülek ku tehi sende da. Hey! Isır. Kayıcı ya. Kayıcı. Rahmet. Yo'qingizga rahmat. Ya bu yezikçilikdimi bek yomon kelishimi so'z. Men maktabda bek yaxshi o'qigan. Men o'qish saviyamni deb aytsam balkim ishonmasliginglar mumkin. Ha. Men sho'shi. Ayak qarab. Sho'shi men sho'shi o'qigan. Lekin seni öyle başqalarning tushunchasida unda bir chiq o'qiyotgan deb o'ylamaymiz-da biz ha. Lekin men degandek Mesela müşahid oltağan seni çıkan vakitten başlap hozirgacha mesela abayga qiziqchilik olsun da bizga paslashib qo'ydik o hamda. Lekin mayliqi jontaysi bulamdı, sapa jihatlarda bulamdı, o'ylaydigani bulamdı, qarab bes qivog'li bo'ladi. Men shuni dedim, men ko'rgan lavhi emas shu. Men Subini ko'rdim-da bugun hisobda. Rahmat. Bizni hurmat qildi, sendagi tomoshabinlar, ko'rmalar yana bir qatim hurmat qildi. Shuning uchun davomli bizmi seni davomli yaxshi ko'ramiz. Bundan keyin bo'lsa aktiv energiya taqib turishini umid qilaman. Hamda bu vanxonlik sohasida hamda hozir ko'ryapmiz, har xil bo'ladi. Hamda mushujatlarda egispas gaplarni qilib, og'zini buzish, har xil bir xil passiv energiyalar bilan vanxon bo'lib tonilganlar bor-ku. Buningda izchil holatda. Lekin boshqalar bularga qiziqmaydi. Jonfa qiplan bularni tonildirib qo'ygan bunda bir shaxslarmi bor-ku. To'g'ri. Zanglik qilish maqsadida jonfa qilib, bu yo'lyangs yaxshi kutib, bu videoningki anadekin tabiiy tonilib qolgan bunda bir turkum odamlar bor. Endi seningmi aqchan mushu jihatlarda bir o'ylaydiganlaring alaydiroq bo'lishi mumkin. Mushu jihatda mesela qanday qaraysa, qanday odamlarni haqiqiy vanxon deyishga loyiq bo'ladi, qanday odamlar loyiq kelmaydi, yoki bo'lmasa shu ko'rinmalarga seni qo'llayotgan qo'llovchilaringga oxirida dediganlaring bormi? Endi bu gap chiqib qoldi. Hozir to'rdan birinchidan deb aytsaqmi shu gapni boshlash uchun. Yiliqi bek jiq ushaq ishlar jiqib ketib bordi, mahsulot to'g'riliq va yoki bir shirkat to'g'riliq azraq bir ish chiqib bo'lgan, uningga 5-6 pasni urib, zoping chiqardi. Voy u andaqkango, voy bu mandaqkango. Endi bu to'r o'ynagandan am u ishlarga qatnashish xato, lekin ham uning qatnashishi bir radu bo'ladi-da, un bir fensa ovaydi. Meningcha bo'lsa undaq ishlarga chatkamas kerak. O'zining nenini yap, xalqning ishiga jiq aralashmay, emas o'zining topqinini yeydi, andaq davog'inga puli jiqib ketmaydi, andaq davog'inga ya fensiz o'rlab ketmaydi. U fensa oshgan taqdirdimi, uningga qilchilik munosabatsiz bir fensa oshirdi uningga. Ya malsatsa melini olmaydi. Va yoki zoping chiqaz, zopingsiq denzan qilmaydi. U faqat u birinchi qismni chiqargandan keyin ikkinchi qitim nimada deb o'tkazib o'tib qolmay debla go'njoqib qo'ydi uni. Maqsad shu. Uning dalqi masalan vanqon ularga nim deymiz, bularga nim deymiz. Mening chiqqanda ularga eshitdim demaslik kerak. Ularga degan bo'lsak, u boshdan oyoq deydiganlar jiq, uni deb baqdi, vanqonmi deb baqdi, cho'lpami deb baqdi, mollimi deb baqdi, hammanimi deb baqdi, oqmi de uningga. U baribir ularga oqmagan ekan, biz ularning ko'ziga tegimi sat ko'rinib yurgandan biz ko'rganda ko'rmaslik sab o'tkazib yotsak, uni ko'rdiganlarmi ozlaydi birdan. Ularga bek chat kerib olsaqmi, o'zimizmi herib qolamiz, bizmi xalqlarning oldida tegimamda. U nima qishqarishadigan dema bu deb, xalqning oldida o'zimizning inovat tushib turib, uni qilgandan chiroylik o'zimizning ishini qilib, eg'rib esik, yursak. Endi men shaxsan men ashtaq jiqlar deydiki, men yo'lda ko'rgan sizni salom qilishdan qo'rqdim.
Bağırsam bir nima deb qo'yaman deb, qopig'ingni satga u bu deb jixlashda deydi meni. Men shaxsan ashta xalqlarga men ziyod ishga aralashmayman. Halqa masalan yordam lozim bo'lib qolsa, mening bolam doktorxonada u bu deb qolsa, ha ma'qul deb men ya o'zim boraman, ya birsin buriyman, berib yordam mana. Shunchalik mening qo'limdan kelgan shu. Yin lozim bo'lsa gap qiling deb ketaman. Uningdan boshqa yana o'quvchilar bilan o'qitayotgan bolalardan boshlang'ich bolalari va ham ilqi yezlarda 4-5 maktabdek bolalar va hamda o'shada o'zimning qo'ldan kelgan chiqib o'qitayotgan. Ularni nima demaymiz? Ularni deb yugandan aralashma, yana xalqning ishiga aralashmay o'zimiz qilganlik hozir yaxshi odam bo'lsaqmi, biz eski yolg'on yaxshilik qilsaqmi, biz eski rost yaxshilik qilsaqmi, eski hozir bu to'r baysan deganga o'xshab jubur bo'lib ketdi bu. Uni qilgandan hech qanday ishga aralashmay, o'zimizning ishini qilib, ajib o'qsaq, jibo qilib Veya maçdak bir mahsulotlar var ki bizim kolumuzda kelgençe e'lon tashviqotimiz biz qilib bersak, maçdak sen chaqasan maçdak programmalar biz chiqsak, uningdan boshqa hech qanday ish aralashmaslik kerak to'g'ridan mening shaxsan maçdak. Masalan shu vanxonlar qartachu, hozir biz vanxon deb atayotgan odamlarga nisbatan. Ularga degan bilanmi o'xshash foydasi yo'q. Bu hozir endi bek chiqlab ketdi u. Endi bunda desam mening bu burun endi yangi to'r o'ynagan vaqtimizda deding bek sad gap qildigan bola o'xshab. Amaliyotda haqiqatan men bu burun oshdaqdim yangi to'r o'ynayotgan vaqtimda uxmayman dema o'zimning menda bo'lib ketirganini. O vaqtlarda adam ozmaydigan adam yo'q. O vaqtda men izibdiman. Lekin jiq emas. Bir ya ikki qitimli bo'ldi, uningdan top tura to'xta. Bu birdan ikkidan jiqlayotdi, o'zimni eng yaxshi to'xtatay juma deb men jim to'xtab olgan. Amaliyot men yana ash burun qishipinglar baki shu halqa men burun kichik vaqtimda qilgan jibola jiqla evet qo'ydim, men xijilib ketdim uni ko'rib. Şuna men burun özüm qilgan şuğandaki men hozir bularga men bu so'zligidek mening bu yo'lim yo'q ularga. Men maçta qilib baqqan burun. Maçta. Lavxining gapida men birini tushib qoldim. Odam o'z to'g'riliq bir o'ylab beqib, uningdan boshqalar ustida. To'g'ri. Bak yaxshi bir tem bu. Xo'sh bo'ldim Juma ukam. Rahmat. Ya hozir bu söhbetim demoqchi bo'lgani, masalan, burun qash videolarni ko'rib xijil bo'laman dedi-da, buningdan mo ortiq gap bo'lmaydi hamdichu. Bir xil mushumi o'zi hozirgi vaqtda texmi bir xil to'lgan vaqtida hamda hisobda. Biz hamda bekardan bekarga chaqamabdiq bugungi programmamiz-chu. Bugungi ish hodisasiga qarab, nemishqa boshqalarning mo hozir lavhi deb hozirgacha cho'ng bo'ldiganligining sababini mo topgandek bo'ldik-da hisobda. Odamlik cho'ng'gan siren nuralilik ba'zilarga aql qo'shilmay chiqib ketar qolgan, ba'zilar aql qo'shilib. Men qo'lni chaqchaqchilik qildim-da, masalan, chaqchaq hozir qilayotganimiz chaqchaq bu. Endi shaxsan menma burun chaqchaqlarimni ko'rsam bir xil numus qilib qolaman. Hali ustoz Ibikam mashta degan men chaqchaq qilgan vaqtlarda men urg'an dedi. Keyin bara-bara u bu tarbiya qildi, gap so'z qildi, biz tuzaldik deb. Endi masalan, yangi chiqayotgan chaqchaqchilarmi bor? Ba'zida qor quyuqlar andaq mamandaq deyishirga ish yo'q. Sharoitning o'zgarishi bilan ular balkim biz so'zlagandan beter katta chaqchaqchi katta ishlar bo'lib ketishi mumkin. Shuningdek ba'zi bir jihatda bo'lmaydi, ma chaqchaqchi qandaq bo'ladi deydigan ish yo'q. Ular vaqtning o'tishi bilan balkim bir-biridan katta ustozlar orzu qilgandan katta chaqchaqchilar bo'lib ketishi mumkin. Men shu munosabat bilan nurg'unlagan bizning ustoz chaqchaqchilarga shundaqla chaqchaq yo'lda tang mengayotgan kasbdoshlarimga programma nomidan shundaq o'zim nomidan cho'nqir salomimni yo'llayman. Rahmatimni aytmoqchiman. Rahmat. Sen dememse sübi. Barlıq vanxonlarga men salamını yollayman. Sen lekin qo'pang idagılarga. Lekin rasm sübinin gibi ta'sir qildi men. Feyz gap sübi. Feyz gap bo'ldi. Men texi qanday o'ylagan desa, ash gaplarni desa, isil o'tirib olib ishga yig'iz gaqib yetadi deb o'ylaganda men. Anda qilmaslik kerak, menda qilmaslik kerak deydi deb o'ylaganda, lekin men o'ylamagan yerdan chiqdi, bek feyz bo'ldi. Bir xil rahatchilik bo'ldi-da menda bu. Bundan keyin teximi ishtiron gullansin. Rahmat. Qilayotgan tijoratlaring texim barkatli bo'lsin. Bo'lsa Muşta programmalar bo'lamdi va mayli mushtaq bir filmlar bo'lamdi. Davomli yuz ko'rishib tursak degan umidim bo'lamiz bundan keyin shunday aka, ha? Davomli ko'rishib tursak, qo'llashib turgan ahvolasida texim yaxshi bir taraqqiyotlarga ega bo'lsak deydigan bir umid orzular bor. Unda bo'lsa, vaqt munosib bilan programmamiz mishada oxirlashay deb qoldi. Abaytiyaqi amdayliq championning gaplari chiqdi, o'zini tijorat qilayotgan ashlarnim deb berdan. Bugungi bizningki mushaqchaq sanasi programmamizdan tojdorligi shu huzur markasida bo'lardi. Endi hisobda abaymo chaqchaq qilish deb o'tgan bo'ldik. Ürümçi hayat soda şirketi tajdorligida bo'lardi-da, bosh e'lon o'rni shu huzur bo'lardi. Endi mushningda mo azroq ko'ngil so'g'imiz bor. Rahmat. Kanlarga bir yetkizib bersak bo'lsa, o'zinglar ichib beqib, bo'g'idek bo'lsa cho'qim maqtash emas shu bu yerda. Quruq e'lon emas. Agar yarg'idakli yeri bo'lib qolsa,
atrofinglardagilarga tavsiya qilib qo'ysanglar, qo'shilamiz, teng taraqqiy qilsak, birlikda ko'klisak degan bir orzu umidlar bor. Bo'ldi. Davomli Xudo yo'q, rahmat. qo'llashib turishimiz Rahmat. Rahmat. Rahmat.